أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده تعالى حمد الشاكرين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ثم تعديل الأركان ليس بفرض biz sıfat salat namaz içindeki faaliyetlerde endi hazır ruku qilgan chaqda secde qilgan chaqda rukudan turgan chaqda va ikki secdaning o'ttirida turgan chaqda aramizda bir tinilib bir dam olib bunda turish bu farz emas farz emas deganlik ishtimas deganlik vojib farz emas lekin vojib çünkü Hanefi mazhabda bu farz deganni ma'tabata bi dalilin qat'iy vacib deganni ma'tabata bi dalilin zanni degan bo'lg'achqa Qur'onning oyatlarida irka'u va sujud degandek shunda buyruqli bo'lg'achqa bu buyruqlar shuni qil deganni bildirdi. Garchi qilsa qilgan bo'ldi. Lekin u bizdan turishni o oyatda unda demagan bo'lg'achqa va hadislardan kelgan bo'lg'achqa hadislar xabar ahad ya'ni dalil zanni bo'lg'achqa farz demaymiz, vacib deymiz dedi. Bu Ebu Hanife ve Muhammed'in karışı. Yani ta'dilul erkan deganimiz tumanina fil ruku'i ve sucudi ve etmamul qiyami minel ruku'i vel qa'dati beyne secdeteyn. Üç orunda aramını elip birden turib o'tish. Muşu ta'dilul erkan. Farz emas, lekin vacib. Yani shunda qilmasa gunohkor bo'ladi. Yoki secde hukildi demakchi. Ve qala Abu Yusuf fardun. Abu Yusuf rahmetullahi aleyh farz dedi. وهو الطمأنينة في الركوع والسجود وإتمام القيام من الركوع والقعدة بين السجدتين والقعدة تبتم هذا إتمام القعدة والشكركس عطف على إتمام والقعدة بين السجدتين له قوله صلى الله عليه وسلم أبو يوسف رحمة الله عليه دليله أشو نماز جاهد أقيمغان أعرابيغا حديث المسيء صلاته ديان Aş isim bilen meşhur olan hadis şu. Hadislerine aşında namları var. Mesela hadisi ezanın nazil mines sema dedi. Hadisi zülyedeyn de koydu. Hadisi musii salatahu deyimiz. Aşında asan konuşun anda nam koyalım. Muş hadisi musii salatahu da Arabi namaz dak tiz aşında okuyan ki Resulullah dedi أعد صلاتك فإنك لم تصلي. Hadis'ten lafızda irca fasalli فإنك لم تصلي diyen. Kayıt okuyan. Çünkü sen namaz okuyan bulmadın onda çokulap okusan demekçi. Nalike فإنك لم تصلي diyen namazın namaz emas diyen gep çıkıyor bunun da. Dağın iken muş perz işken muşun kılmağın iken namaz emas oldu demekçi. ولهما يعني للطرفين أنه أتى بما ينطلق عليه اسم الركوع والسجود وهو انحناء الظهر ووضع الجبهة. Bulan dalile tiz aşında ruku secde kılgan kişi ruku kıldı mı kıldı digil buldu. Secde kıldı mı secde kıldı digil bulduğun şekilde bir işte kılgan buldu. Ruku ne ibaret ise belinin ilgilisi ibarette. Secdenin ibaret ise pişanını yağı koysa ibarette. Pişanını yağı koydumaz koydu. Yani secde kıldımaz kıldı digil buldu. İgildimaz igildi digil buldu. Fedakhala tahta kavlihi Allah Teala'nın şu ayetindeki şu buyrukunu bica keltügen buldu. İrka'u vescudu ve tuma'ninetu devamun aleyh. Hem de aldırmay bir tinilip, özünü tohtulup ada kılış, özünü tohtuluş bu ruku ve secdeni davamlaştırışını ibaret. Birden davamlaştırıp dursa andın tumanine buldu. Vel emru bil fi'li la yaqtadi devama aleyh. Endi irka ve sujud degandek aslında buyruklu bulup kalsa onu bizden davamlaştırışını talep qilgan bo'lmaydi bu buyruklar. Yani bu buyruk unda taqazza qilmaydi. Garchi secde qilgan besini ko'tarsa secdeni ado qilgan bo'ldi. Uzurroq qilsang bo'ldi degan mazmun yo'q uningda. Ya inhina bo'lgan, birdan turmagan, egilish bo'lgan. Mesela rukuna bunda qildi bu. Allahu akbar. Allohu liman hamida.
İgilde kaçlık koptuma. Hadi Allahu Ekber de bundan bizden turarsak Subhan Rabbiyal Azim. Bu tuvalini oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunda koptandiken bu tumanina bulmadı. İnhina zahir buldu mu? Buldu. Bundan iken sahiban tumanina bulmadıken namaz emas dedi, farzaymiz dedi. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Kur'an buyrug'ini ado qildimi? Qildi. Farz ado oldu. Endi hadisini deb tushunmasa, vojibni ado qilmaganlik deb tushunamiz. Vel amru bil fi'li la yaqtadi ad-davam alayh. Ruku qil desa, rukun uzun qilganini taqozo qilmaydi. Va la yajuzu ziyadatu ala al-kitabi bi khabar al-wahid. Oyatga xabar vahid orqali bir mazmunni ziyoda qilib qo'yishga bo'lmaydi. Ya'ni hozir bu yerda ruku qilish, sajda qilish farz degan tushunami? Buningga bir mazmunni qatib biz ruku qilish, lekin uzunroq qilish, bizdan turish, sajda qilish, sajdan uzunroq qilib bizdan turish deb bizdan turishni qatib olsak bo'lmaydi deydi. Ya'ni bu qatilish Abu Hanifa qatimiz deydi. Lekin Qur'onda isbotlangan farz, hadisda isbotlangan vojib va farzning to'liqlamasi bu deb da chaplaydi. İkisi tam derecede demaydi. Farq shu. Lekin Abu Hanifa va Abu Yusuf shu hammasi bunda qilish lozim. Qilmisi gunohkor bo'ldi deyish o'xshash. Farzlar vojibni turli mazhabda ayiradi. Hanifi mazhabda ayiradi. Boshqalar jumhur asosan ayirmaydi o'xshash. Aynan kadar tusallining o'zgardi. Imom Abu Hanifanikida bir namoz mushtarak qilsa, Sahih bilan joy chiqib ketadi deydi. Payg'ambar alayhisalom namoz qilib Şu to'liq joyda o'qitmoqchi. Nima uchun desana Abu Hanifa deyishi mumkin. Ay namozda shunda chala o'qigan chog'da Rasululloh to'xtaya, biz zamonimizda qayta o'qida to'xtatmadi deydi. Oyoq qadar bu 2 qatim 3 qatim shuna qildi-ku, bir qatim shuna o'qib ketdi, irja paynagalam soldi. Ya'ni bir qatim o'qitdi. Ya'ni 3 qatimga qaytarayotgan ekan, shunday qatimda andan men bo'shonib boshqani o'qilmayman desam, Allohu Akbar deb ruku qilib, rukuda rahat bir damoni o'tib, andan sajda qilib, sajdada bir bunda o'getdi. Lekin namozdan orliq bilan to'xtatib bilan namozni buzg'izib qilmagan bo'lg'achqa, bu bunda qism farz ado deyildik, lekin vojibni qilmagan bo'lg'achqa qayta o'qi deb qayta o'qitgan demakchi. Abu Hanifa nima tushundi? Abu Hanifa Muhammad. Abu Yusuf chiqarayotganlar ikkilan qoldi, tarafayn. Ya sünnet tutuq. Subhan Rabbiyal sünnet tutuq. O'tgan gider chiqib bo'ldi. Lekin vojib deyish qachon bo'ladi desa, fasabbih bismi robbikal azim degan oyatni shu namozda ruku turgan chog'da tasbih aytish desak, shu chog'da vojib deyiladi. Ba'zi ulamolar shunday degan. Shu oyatning buyrug'ini hozir bir joyga keltirib mana buyruq desa, vojib farz yangi bordi. ولا يجوز الزيادة على الكتاب بخبر الواحد. يعني بمذهبنا قاعدة آيات لنا حديثلان ومتواتر بمعنى خبر واحد حديثلان تخصيص قلتش ياكي معلوم bir mazmunni amaldan qoldiritish bu nasx deb ataydi. La yajuzu nasxul kitabi bi xabar al-wahid demakchi. Qanday bir qoidasi bo'lg'achqa, bu yerda Qur'ondagi mazmunni shu farz, ashuna tez farz ado bo'ldi namoz hadis kelgan tumanina va ta'dilul arkan vojib va taraf qilsa, saysa qilsa namoz joyi chiqib ketadi deb qaraydi. Masalan, xuddi Qur'on Karimda namozda oyat o'qishni faqra'u ma tayassara min al-Qur'an deydi. Angaç hadisda la salata illa bi fatihatil kitab dedi. Lekin ash oyatdagi farz bo'lg'ini namozda oyatdan qanday o'qisa farz ado bo'ldi. Fatihani o'qimay, Qulvallohu ahad o'qisa farz ado. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Qara'a ma tayassara lahu. Tamam. Endi hadisda Fatihani bo'lg'achqa, Fatihani o'qish vojib. Fatihani o'qimay, Qulvallohu ahad o'qib, yo boshqa oyatni o'qib, namoz o'qisa, namoz. Lekin vojibni tark qilgan bo'ldi, sajda qildi. Shunga o'xshasham. Mushunda la yajuzu ziyada al kitob bi xabar al-wahid yoki nasxul kitobi bi xabar al-wahid degandek mush iboralar ko'p uchraydi. Namozimizda hamma tradisional mashunda ruku qilishni o'zi farz. Biroz turishni o'zi vojib. Subhan Rabbiyal deyishni sunnat. Uni sunnat deb qo'ygan kirasi. Adamlar ilqidek turib
Subhan Rabbil Azim demek, şu başka nerede bir tozumu buldu demek. Ya şundan tarqqigan bo'ldi. Hadis-ki la salate illa bi qiraat yani hadisinde ya şu Fatiha'daki okulan sözü gösteriliyor ki Xana la salat illa bi qira'a bi fatihatil kitab. İlla bi fatihat nima? Müslümanlarda la salate illa bi qiraat demek hadis. Bunun esa o farzlikni kuchlantirib yana bir nima emas. Shu faqra va tasammul Qur'ondan boshqa bir mazmun ifodalaydi. Belki deyishimkin, aql to'g'allama o'qiydi degan dalilaklishi mumkin jamoatga. Bundan biz tumanina yak ta'dil arkanni vojib dedik. Ve ma rawahu yani Abu Yusuf rahmetullahi alayhi dalil qilib akagan ashadis yaqtadil vujub vojiblikni ko'rsatdi. Ve hiya vajibatun indana bizmi shu vojiblikni deymiz. Ashadisga amal qilamiz bizmi? Şuna asasen ta'dil erken vacip deymiz. Hatta yaciba sucudus sahvi bi terkiha sahiyen. Vacip bo'lg'achqa savallikdan tumanina qilmay qolsa, oldirab o'qitib qolsa, sahv qildi deymiz. Bu vacibning alomati. Va qila hiya sunnatun. Yani bir qarashda ta'dil erken sünnet deyildi dedim. Bu qarash lekin yani bir mazhabda aciz. To'g'risi shu vojib degan qarash shu. Yani Abu Yusuf rahmetullahi alayhi İmam Şafii yak jumhur ta'dil arkan tumanina farz deysizmi? Hem şu tumanina ta'dil arkan qanchalik turish bilan vujud qismida eng aqalli cheki nima desa, bu bir qatam tasbih etish miqdori edi. Subhan robbiyal a'la, subhan robbiyal azim deganchilik Tusa ta'dil erken qilgan bo'ldi deydi. Mana muhim nuqta. Yani ta'dil erkanninki eng tuanchiki mana. Qala fa idza rafa'a ra'sahu fi ar-rak'ati ath-thaniyati min as-sajdati ath-thaniya. İkinci rekatdagi ikinci secdeden 5'ni ko'targandan keyin iftarasha rijlahul yusra fajalasa 'alayha wa nasaba al-yumna. Sol putini ko'p qilib ustiga o'tirdi. O'ng putini tiklaydi dedi. Va wajjaha asabi'aha desak shu to'g'ri chiqadimi? Asabi'ahu ma deb qo'ysin kitоб. Asabi'ar rijl demoqchi o'shada. Va wajjaha asabi'ar rijl al-yumna ash o'ng putininki barmog'ini o'ng putini tiklaydi emasmi? O'ng putining barmog'ini qibla tarafga shunda desaydi, qarib turib. Demek bunun uçu, barmağın uçu kıble taraf buldu. Bizden oturuşumuz bu şimdi. Bizden namazda oturuşumuz şu usul. Ve vada yedeyhi ala fakhideyhi. İki kolunu iki otun üstüne koymuş. Lekin oldu. Bazı hadislerde Sahih Müslim'de hadiste yulakkın dep kelgan. Tizni bunda qamallab tutgandek. Tizni tutqudigan. Bu ikili usul to'g'ri. Bunda tuz qo'ysin bo'ldi. Yoki tizni qamallab tutasin bo'ldi. Albatta o'ng qo'li sabab isharati bilan yotini ustida bo'ldi odatda. Sol qo'li sizni tuttirishi mumkin yoki tuttirishi mumkin. O'rni daltirak qilanda o'tiradi. Ishkilish to'g'ri shu. Yotishni ustida qo'ydi deganmi ba, sizni qamallab tutdi deganmi ba. Qanday o'z bo'lar? Manda yana ishkakni so'zlab degan gaplarni yana tashlab bo'lsangiz. Sanglasin bo'ldi shu. Sahih Muslimdagi nimada yulaqqim degandagi bor ekan. Yani aşı tizni da qamallab tutgandek. Sizni bunda tuttirdi. Barmoqni past tushirdi. Lekin maktabda aşı yotish qo'ydi deganni oldi. Va basata asabi'ahu va tashahhad. Barmoqni shuna tuz qo'yib tashahhud o'qiydi. Albatta ko'rsatkich barmoqni ko'tarib turdi. Yani tafsilan ustida to'xtalmadi hozir. Sababi isharati qiladi Hanifi mazhabda. Yani burunqi mazhab imomlari sababi isharati qildi yoki 53 shaklda qildi. Masalan, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni bundan turib, ikkisini ham yerga qo'yib, birini ishorat qildi. Arabda 53 yoki 90 necha degan ishoratlar bor. Bu ishoratlar har bir barmoqning da o'nlik songa, birlik songa ifodaladigan barmoqlar bor. Xudo sanpanning mustak, o'nlik va birlik va shunda qiliblar, bunda qilsa 53 tak bo'ldi. Va 5 va 3. Başta başta ya teşahhüdün başta kötegençe ahırda Abduhu ve Resulü de bundan sürmez.
Hanefi mezhepteki keyinki ulamalardan eşhedü en la ilahe illallah degende ko'tarib tushirmaymiz degan. Har xil ma'no qilish odatlari. Har xil. Lekin Hanefi mezheptash burungi imomlar boshdan oyog'ida ashara bi sababatihi va hallaqa degan rivoyatni sahih hadislardagi rivoyatni tutgan va shu to'g'ri hadisga uyg'un. Eğer teşebbüs okulan kendine sanalda Tushirishi mumkin. Unda aniq mayis davomlashidi degan nima yo'q, lekin duo qiladi deb ban. Mushu barmoq qarab turib duo qiladi deganda rivoyat kelgan bo'lg'achqa, mushu barmoqni ishora qilib turib duo qildi degan bo'lg'achqa, tashahhud, undan keyin durud masalan, undan keyin duoni tugatgunga qadar unda ishora qilib tursa bo'ldi. Lekin bunda aytdan na to'xtaydi deganda bunda bir aniq nima yo'q. Ana ba'zilar ahli hadisning ba'zilari davom edilib turdi. Şeyh Albani rahmetullah alayhi mandan dilatmaymiz, bunu mandan dilatmayız deydi. Aslın üstünge. Oğun solga emas, aslın üstünge manda. Hadislarda kelgan bo'lgan. Mushu barmoqni mediltish haqida kelgan rivoyat shaz rivoyat. Lekin shu shaz emas, sahih rivoyatda bunda ko'tagilik bor. Mediltishni harakatlantirishni tekshirsanglar, shu rivoyat shaz chiqdi. Mesela barmağını kötüğünde 20 adam rivayet kılan bolsa, birisi harika deb bunlar rivayet kılan. Kahırlı aşağıda deb kelgan. Lakin bu kim buldu? Şaz rivayet. Bana çökültüş yok gelmezse. Ha? Bazıda bana da çökültüş yok. Bunu anlatmak oldum mu? Hazır anda sebaba şartıda müjde barmak olan şart kılıp tude degan seyircilik kelgan. Andan şu sahih rivoyatning birisi de 20 harakat degan rivoyat qilmay, 20 birisi harakat deb kelib qolgan bo'lg'achqa rivoyat shaz dedi. Rivoyat shazini Şeyh Albani va ahli hadislar oldi. Shundan bu mediltish unda kelib chiqqan. Shaz emas deb qarab olandimi? Shazliqini uni inkor qilib bo'lmaydi. Shazni hadis o'lcham bo'yicha tekshirib kelsangiz shaz chiqdi. Çünkü mesela şu 20 o'quvchi, şu ustozni anladım deb, şu sabab ishoratini rivoyat qilgan bo'lsa, 20ning 19'i harakat degan so'zni rivoyat qilmagan, birisi harakat. Endi bu 19'ning ichida bu birdan rivoyatda to'raklarim bor, tanglarim bor, yuqurlarim bor. Bundan keyin rivoyat shaz bo'ldi. Hadis o'lchimida shunday qilib tushirsak, shaz rivoyat chiqadi. Bundan keyin sahih shunda barmoq ishora qilmanda turish. Buni bunda qilishimiz mumkin. O'ttiri barmoq bilan bosh barmoqni tutashtirib halq paydo qilishimiz mumkin yoki persek barmoqdan keyingi 3 barmoqni tugib turib bunda ishora qilishimiz mumkin. Ma barmoqni yoki chaplab turibchi. Sayyidsiz kelgan. Barmoqdan dimsabdagi tayyorlik. Bunda tashahhudda shahodat bormi? Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deb tavhid Allah Teala'nın yekkigan deb e'tiqod qilishimizga ishorat qildi. Shuna bu tashahhudmi? Nima uchun tashahhud deb atalgan? Bu musulmoncha at-tahiyyat va as-salawat ajib so'zlar. Va ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deb shahodat so'zi bo'lg'achqa tashahhud deb atalgan. Ay bir qismida atalgan. Nima uchun desa, bu yerda eng muhim bir kishini shu jannati do'zax qiladigan yoki musulmon kafir qiladigan ayirib turgan shahodat bo'lg'achqa eng muhim qismini deb teşahhud deb atagan. Şeytanın nur çeşip öldürülgen tezgah açlar. Ya şeytanın gilas kadalgan maktım meyma açlar. Endi hadisni sahih hadislarni tutsak, şeytan ve onun başka Allah'ın düşmanları hammasi qadalgan mıxuldaş. Sunnatni tutuş. Bo'lmasa unda rivoyatlar bak jiq bo'lishi mumkin. Yani buni hammani birdan unda yo'q bo'lmaydi. Nerede tutsan? Tiklab o'tadi. O'ng putun tiklidi, so'l putun ustida o'tadi. Biz uning o'ttirishimiz shu. Sayyid sizdan unda kelgan. To'g'ri. Qo'lini qo'ydirdi-da, qo'lni tuz qo'yib, tutsin bo'ldi. Sizni qamallab tutsin bo'ldi dedi. Sayyid sizda bor. Hakada haka Wa'il ibn Hujr radhiyallohu anhu. Wa'il ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mana فلما قعد افترش رجله اليسرى ووضع يده اليسرى على ركبته اليسرى ووضع حد مرفقه على فخذه اليمنى وعقد 30 وحلق واحدة 30 gene bunda 30'muş. Ve hallaka vahide degan ma şu 30 oldu mu? Hallaka vahide degan bu
50 degan bo'ldi, 53 degan bo'ldi. Halaqa vahid degan ma'ni bir chambar qilib, o'ttir barmoq bilan bash barmoqni chambar shakllantirib, 3 barmoqni unda qo'yib qo'yganlikda tutdi. Va ashara bi isbu'i sabbaba ona ko'rsatkich barmoqla ishorat qildi dedi. Bu musayyidis. Va Aisha radhiyallohu anha qu'uda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fi tashahhud. Hazrat Aisha radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tashahhudga o'tirishini Va'il ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Lekin Hazrat Aisha radhiyallohu anhaning hadisi Sahih Muslimda kelgan. Bunda o'sha o'tirish Sahih mazhabda Sahih hadislarga tayangan. Yani o'tirishning shaklida, o'tirishning o'zining hukmi nima? O'tirishning o'zining oldinqisi vojib deylar, shu o'tirish vojib. Keyingini farz deyish mumkin, vojib deyish mumkin. O'tirishning o'zi vojib. Qanday o'tirish shakli sunnat. Bunda o'tirish, bunda o'tirish, har xil o'tirishlar bu shakli sunnat. Lekin o'tirish nima? Vojib. Yo'q, o'tirsan dedi. O'tirish bo'ldi, vojib bo'ldi. Qanday shaklda o'tirsan, qanday o'tirsan, vojib ado bo'ldi. Endi sunnat ado qilish uchun shunday shaklda o'tirsan, unda sunnat ado bo'ldi. Mesela chaza qurib o'tirsa, vojib ado bo'ldi. O'tadimi? O'tadi. Chaza qurib o'tadi. Al-khud tahaqqaq. Iftarashal yusra va nasabal yumna bo'lmagan ekan, mushunda shaklda sunnat bo'lgan ekan, buni qilmagan bo'lib qoldi. Danki kayfiye sünnet deymiz. El-qud vacib, el-kayfiye sünnet. Yani ma kitapta degani yaftarishul yusra degan, yani bir mazhabda birinci o'tirashdimi, ikkinchi o'tirashdimi, har ikkisida muzda bir xil shaklda o'tiramiz. Shafiy mazhabdagilar birinchi o'tirashda shunda o'xshash, yani bir mazhabdagiga o'xshash. Lekin ikkinchi o'tirashda tavarruk qilib o'tiramiz. Tavarruk degan sag'risni yoki chaplab o'tirish. Varik degan sag'risi, ya kassi deymiz. Tavarruk degan kassini yoki chaplab o'tirish. Bu chaplab o'tirganmi qanday o'tirsa, shu Shafiylar sunnat degan o'tirish bo'ldi desanglar, ikki putini o'ng tarafiga chiqirdi. Chiqqan ekan, bu so'l tarafiga sayan o'tiramda, tankin so'l sag'risida o'tirdi. Ikki puti o'ng tarafga chiqib turdi. Da sayan. Ya cemaz babını. Bu tavarruk ha. Yani İmam Ahmed İmam Ahmed mi İmam Şafii'ye o'xshash. İmam Malik her ikisi de tavarruk qilib o'tirdi dedi. İmam Malik her ikisi tavarruk. İmam Abu Hanife her ikisi de iftirash. İmam Şafii birincisi iftirash, ikincisi de tavarruk. İmam Ahmed de şunda. Sol ne? Oqdan aslida. Oqdan va sizning yo'tisining araliqqa tiqishi mumkin. Mava Sahih Muslimda kelgan. İmam Müslim'in rivayetinde "Ja'ala qadamahul yusra bayna fakhrihi ve saqihi ve farasha qadamahul yumna." Sahih Müslim'in rivayeti. Bunların sol putini o'ng putining yo'tisi bilan pachqining araliqqa tutdi degan rivayet. Men o sol tutumda sizin çataklar hakkında sol tutum bir fotoğrafmayla. Şu an secde oturduğu tarafında bunu tiklep anda konuştuğumuzda. Cem oturduğum en iyi bir secde konuştuğumuzda. Lakin ya teşebbütte vaxtimizda bu yerda baraka qilgandek mana bir qism qo'yib o'tiramiz sol tutum. Tavarruk qilsa shu araliqni qilsa. Davonikin bizning o'sha nimadagi dalillar Shafiy mazhabining birinchi o'tirishqa bizga o'xshab o'tirib birinchi o'tirish. Akagan saydallarning hammasi bizning dalil bo'ldi. Lekin Shafiy mazhabining qo'shimcha dalili Abu Ahmad as-Sa'di radhiyallohu anhu 10 sahoba kiramning o'tirdi Rasulullohning namozida menda isbotlab bergan hadisda birinchi o'tirishda menda o'tadi, Hanafiy mazhabidagidek. Ikkinchi o'tirishda tavarruk qilib o'tadi deb isbotlab kelgachgan, birinchi o'tirishda unda, ikkinchi o'tirishda unda o'qiydi degan. İqa degan u ish qo'shib o'tirish. Iqal kalb degan. Ma masjidda o'tgancha erib ketsak, o'timizni quchoqlab o'tirmizmi? Shu iqal kalb. Yoki ikki qo'lni bunda qo'yib turib bunda o'tirish. Lekin mushu o'tirish shakllari hammasi joiz. Hamma sayyidlar kelgan, ondan Hanafiy mazhab, Shafiy mazhab degan shu o'tirishni unda tushuntirishda nima uchun farq bo'lib qoldi desa, birinchi o'tirish qisqa bo'lg'achqa
Resulullah onunla yaşın kalan çağda Ebu Hümeyd Sa'idi radıyallahu anh hadisini rivayet eden sahabe, kişi sahabe. Şuna birisi birinden sorup gelgen çağda ottagan sahabenin de bunun müşahede en kişimiz cevap versin diyen çağda Ebu Hümeyd Sa'idi cevap vergen. Cevap vergen sahabe kişi olgaçka Resulullah'ın yaşınıp kalan ya semirip kalan çağıldı ki hadiste lemma bedene degende söz etken. Yaşınıp kalan ya kisal acilip kalan çağıldı ki vaqtlarını kögen boğaçka birinci katımga o'tirash, qisqa o'tirash yo'g'achqa Rasululloh chidab ravishni o'ttirgan. Ikkinchi qatımga o'tirash, sal uzun o'tirash bo'lg'achqa, uning bo'lolmayma deb salmandara o'ttirgan. Lekin bu o'zirlik holat, normal qavl chadda salatda tik o'tirsa, Hanifiy bunda tushundigan. Yana ayollardan Ummu Salama radhiyallohu anha deyman. Bir sahoba ayolning namozda chaza qurib o'ttirganligi rivoyat Sahih Buxoriyda bor. متربعة للتاجر وكانت فقيهة ayollar Şafii'nin usulü boyunca oturdu. Tavarruk kılıp oturdu. Fitneye bir taraf çıkarıp yağı çaplap oturdu. Ne için dese ayollarının iş ahvali bedenine yögeçini talep kıldığı boğaçka yani bir vaziyet boyunca otursa sel beden malum bulup kaldı ve sonunda durup yüzünü yögeprek okuydu. Şöyle teşahhütte. Barmağın tıkılma yokturdu. Çünkü tıklıysa beden malum bulup kalmış mümkün. Kâle ve teşehhudu teşehhud diyen söz buna o tahiyyat, salavat, tayyibat şunu hem çağın bolsun lekin şehadetten ibaret şu mühim sözün isminden atıldı. Üç dua. والتشهد لفظ مادسة التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو تشهد عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مشو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تشهد أقش أصول شو لما روي أن حمادا أخذ بيد أبي حنيفة وعلمه التشهد وقال أخذ إبراهيم النخعي بيدي وعلمني حماد أبو حنيفة أستاذه حماد شاگرد أبو حنيفة قولنا چن تطرب مش تشهدنا öğütütken ve bunda dertken benim ustazım İbrahim النخعي benim qolum çen tutup mujda öğretken depti İbrahim النخعي'ga Alqama ayında öğütütken Alqamaga Abdullah ibn Mas'ud tutgan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Mas'udning qo'lini ching tutib turib tashahhudni o'titgan. Faqala lahu Rasululloh Abdullah ibn Mas'udga qo'lini ching tutib turib unda debtgan. Qul at-tahiyyatu lillah ila akhir ma zakarna. Ajduanam mana qo'p bunda degan deb bunda o'rgatgan. İbrahim el-Nakha'i. Şu İbrahim el-Nakha'i oldu. Birisi var mı? Buradan 90'laş bir gap var. Şimdi et-tahiyyat, et-tahiyyat diye oldu. Müş duadır. Müş duanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ayetlerini üretkendik bunda üretken. Et-tahiyyat bu Allah Teala'ga layık kıldığın bütün uluglaşlar, salamlar yani. Aslında tahiyyat diyen da çok padişahlığa alayda da kılgan salamlar. Ya da Allah Teala'nın uluglaş için deydiğin aslında salamını göz tutudu. Sen padişahlığı deydi o, yaşayla, manzil yaşayla diyende. Allah Teala'ga özüge layık bolgan aslında uluglaşıkka münasebetlik salamlar bolsun demekçi. As-salavat okuyduğun 5 vakit namaz buluşu mümkün. Bütün namazlar, 5 vakit namaz ve namazlar Allah için okuyunuz bunu. İhlasla okuyun. Başka hiç kimde onda namaz okumayınız. Allah için okuyunuz. At-tayyibat nâd yaxşı Allah Teala medya okuyduğun yaxşı iş hareketler ve hamdü sanalar ya bu. Tahiyyatni og'zaki ibadetlar va badaniy ibadetlarda tushunilgani bormi? Tahiyyatni og'zaki ibadat, as-salavatni shu hareket bilan qilgan ibadat, at-tayyibatni sadaqa qilsan, pak halol rizq qilsan, halol kirim degan ma'noda har xil tushundirdim. Assalomu alaykum degan yani bütün yomonliklardan saq bo'lg'aylar,
Tiç aman boğaylar yani. Ya ki Allah Teala'nın ismi selam diye ismin üstünlerde olsun diyendek. Esselamu aleyna degan biz şu namaz o'qiyotgan imam ve cemaatlar ve şu sorunda bo'lgan farishtalar shularga demoqchi. Bizga degani. Aslida İbn Abbas radhiyallohu anhu'nun hadisinin jarayoni bunda. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu kunna idza sallayna khalfan nabiy sallallahu aleyhi ve sellem qulna assalamu ala Cibril ve Mikail assalamu ala fulan ve fulan فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن الله هو السلام فإذا صلى أحدكم فليقل التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد لله صالح في السماء والأرض Muşu iban bilen salam yollasanlar asman zimindeki ve asman bilen zimin otturdaki her kanda salih bende olup kalsa salamını yitidu. Yani şunga tegişlik buludu. Aygıda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Doğruken Resulullah muşunu bir kitap beğendiği demek için. Bukhari'nin yanı bir rivayetinde ve keffi beyne keffeyhi kema yuallimuni es-surete minel Kur'an. Alqınım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alqındı yani şunda Kur'an'ın için tutup Kur'an'ın ayetini cikilep durup ügetkendek şunda ügetken demekçi. Bu İbn Mas'ud radhiyallohu anhu'nunki teşehhüd eytiş usulü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet qilgan ve muttafaqun aleyhi hadis kelgan. Endi ma Hanefi mezhebda ma kitapda şu silsile ustazlar her bir ustaz şagirdinin kolunu tutup ügettiği muşu şekildeki muşu rivayet Muhammed ibn Hasan Şeybani'nin Athar diyen kitabı kelgan. Yani Muhammed ibn Hasan belki Abu Hanife mu Muhammed'in kolunu tutup aynı ügetken buluşu mümkün. Lekin teşahhüdün lafzı ma ustazlar silsilesi kolunu tutup diyen mi yok? Alatta Resulullah'ın Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'nun kolunu tutup bunda Kur'an ayetlerini ügetkendek ügetişe Sahih Bukhari ve Müslim'de kelgan. Muttafaqun aleyh. Vel ahzu bihi awla min rivayet gayrihi. Muşu duanı tallaş, başka duanı başka sahabının rivayetinde kelgan duanı tallaştın aldın orunda turdu. Nima uchun? Li'anna akhdahu bi yadihi ve amrahu kolunu çın tutup durup amanda degende buyurup ügetkenlikке yedul ala ziyadet ta'kid na qattiq jikilab tapılab ügetkenlikni ko'rsatdi. واتفق أئمة الحديث أنه لم ينقل في التشهد أحسن من إسناد عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Bütün hadis ulemaları ittifak etti. Bu teşehhüd duası da Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'nun biz qilib atqanmiz dua var. Shuningdek va sanajatning eng yaxshi bunda bir hadis kelmagan. Eng yaxshisi shu demoqchi. Mana Tirmizi'de de asahhu hadisin an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi teşehhüd hadis ibn Mas'ud vel amalu aleyhi inde ektheri ehlil ilm min es-sahabeti ve tabi'in. Şu Şeyh İmam Hattabi, İbn Munzir, Ebu Ömer ibn Abdülber, İmam Nevevi hem şunda degan. وَلِأَنَّ فِيهِ زِيَادَةَ وَاوُ الْعَطْفِ yani onun tağı vav harfi artıq. Hadir muşu bayan qilgan 3 sebep emse nima uchun sizlar Hanefi mezhebtikiler Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'nun hadisida kelgan muşu dua sigasini tanladinglar deganga sabab ko'rsatdi. 4-5 xil sababni ko'rsatdi. Yana uningga qo'shib sabab ko'rsatsak bu hadisni rivoyat qilgan raviylar hech qanday ixtiloflashmagan. Muşu rivoyatning raviylari hech qanday ixtilof qilmagan. Yani İmam Ahmed'nin rivayetida buni kishilarga o'tishga buyurgan. Sen degandan boshqa, u buyruqdan boshqa yetgan degandek mazmun bor. Ondan boshqa hadislarning raviylarida azroq gap so'z bor. Nonki shu muttafaqun alayhi hadis. Buningda bunda degan deb buyurish va undan keyin qo'lni tutib turgandek ta'kidlash bor. Hadis ulamolari eng sahih rivayet mushu degan. Bundan sirt bunda vav harfi ortiq deydi. Endi vav harfi ortiq degan nereden chiqdi? التحيات لله والصلوات والطيبات كذا وهو وأنه يوجب تعدد الثناء bu medya sananın sanını aşırdığı nasa. التحيات لله medya sana oldu mu?
والصلوات والطيبات. Bu üçüncü sana oldu. Bundan ki her bir cümle ayrım bir mediye, ayrım bir sana buludu. لأن المعطوف غير المعطوف عليه. Elbette vavudun ilgirki ve kinkisi iki nasıl oldu. العطف يقتضي المغايرة. وتشهد ابن عباس رضي الله عنهما ثناء واحد بعضه صفة لبعض. Teşehhüd İbn Abbas İmam Şafii rahmetullahi aleyh tanılan teşehhüd şu. Teşehhüd her xil kelgan. Hanifi mezhepte Abdullah ibn Mas'ud'ninkini tanıdı, Şafii mezhepte İbn Abbas radıyallahu anhu'ninkini tanıdı. An İbn Abbas radıyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna at-teşehhuda kema yuallimuna as-surata min al-Kur'an fekana yekulu et-tahiyyatul mubarakatus salavatus tayyibat lillah. Bunu var biyokun. Et-tahiyyatul mubarakat as-salavatut tayyibat lillah. Ondan kim? Et-tahiyyat diyenkin kim? Al-mubarakat, mubarakat tahiyyatın sıfatı. Ama as-salavat mı? Tahiyyatın sıfatı. Et-tayyibat mı? Tahiyyatın sıfatı oldu. Lekin mağda al-mubarakat diyen söz artık. Şafii mezhepte mubarakat diyen söz var mağda. Allah'a dikkat bunu tanıydı. Ya hazır mağda İbn Abbas'ın mağda. Yani bir mezhepte tanılığını emez, İbn Mas'ud'ninki. Ma hazırki Şafii mezhep tanılığını İbn Abbas radıyallahu anh'ın. Bu et-tahiyyatul mubarakat, es-salavatut tayyibatu lillah. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi s-salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu Sahih Müslim'de kelgan. Bundan keyin bunun da vav harfi yok, lekin mubarakat degan so'z ortiq. Endi bu muttafaqun alayhi hadis emas. Hadisshunoslarning darji tartibi bilan asahhul ahadisni bo'lsa, muttafaq alayhi shaykhan. Undan keyin ikkisining birisi, masalan. Undan keyin bu Muslim rivoyat qilgan. Bizningki sahihni kelgan. Bunun ustiga bu Muslim rivoyat qilgan hadisning raviylarining ichida, garchi Sahih Muslimda kelgan bo'lsa-mu, Sahih Muslimda ba'zi san'atda sal ojiz bo'lgan hadislarni muakkilab, lekin uni yondashtirib bunu yürüydiğin bazı rivayetini ekilip akıdın bunda mutabaat ve şevahidini ekildiği var. Sahih Müslim'de kelgan bo'lsa mu? Lekin bu Ebu Zübeyir an Sa'id ibn Cübeyr an İbn Abbas bo'lg'achqa Ebu Zübeyir jarh va ta'dilda bunu mudallis deb qaraydi. Mudallis degan, ya'ni ba'zida buni sal tuydurmay odamning ismlarini sal almashqilib turgan, yoki falanda o'ylab qoldirgandek rivoyat qo'yilgan, o'shani tadlis deymiz. Mudallis bo'lg'achqa, ya'ni bu mudallisligimiz bak ig'rolab bu ojiz darajaga tushib ketmaydi, lekin azroq bir shuna deyilgan gap bormi? Undan keyin buningda bir xil ojizlik bor demoqchi. Ya'ni bu mazhabning sahih. Ondan Umar radhiyallohu anhuning tashahhud etish usuli bor. Boshqa. Uni Imom Malik olgan. Umar radhiyallohu anhu kishilarga tashahhudni o'tib minbar ustida o'rgatgan. وهو يقول التحيات لله الزاكيات لله والصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته آخر القدر. Lekin bu mavquf. Hazreti Umar'ninki o'rgatgan ishi Rasululloh degan gap yo'q ma'noda. Lekin Imom Malik Hazreti Umar xalifa turib, minbarga chiqib turib, kishilarga atoatan o'rgatgan, ayni ahamiyat bildirgan duo bo'lg'achqa, cho'qim Rasululloh shunda o'qishni jikilgan bo'lish kerak deb Umar radhiyallohu anhuning shu tashahhudini tanlagan. Undan keyin Hanifi mazhab Abdullah ibn Mas'udninki eng asah rivoyatini tanladi, Şafii mazhab Ibn Abbasninkini tanladi, Maliki mazhab Umar radhiyallohu anhunikini tanladi. Lekin Hanifi mazhabning eng rajih shu. وهذه القاعدة سنة عند الطحاوي والكرخي. مش أتراش التحيات لله دب أتغن شغل أتراش طحاوي bilan Karxining nazarida sunnat. وقيل هي واجبة حتى يجب بتركها ساهيا سجود السهو. Yani bir qarashda vojib, hatta degan shunga vojib bo'lg'achqa savallikdan o'ttamay qolsa sahv qilish kerak. Endi Hanifi mazhabda sunnat va vojib degan ish qil qarash bo'ldi-ku. Lekin vojib degan qarash sahih qarash. Sunnat degan qarash ojiz. Qiyla degan qarash aslida bu qiyla deb ekanmas kerak bo'ladi. Mas sahih qarashni qiyla deb qo'ydi. Xuddi ojizlashtirgandek. Lekin Hanifi mazhabining kitoblarida mushqila degan qarash, vojib degan qarashni sahih deb qaraydi. Va qira'at at-tashahhud fiha sunnah.
Ve şu uttağın çağda şu ettehiyyatu lillah diyen duanı okuşma sünnet deydi. Ma bir qaraş ve qila vacib. Ve qila vacib ve huvel asah. Muş vacib diyen qaraş aş doğrurak. Ondan diken teşahhütte oturuşun özü mü vacib? Ay duanı okuşma vacib oldu. Her ikisi vacib. Ama asah deyince, seyrak deyince sebep gösterdi. Lenne Muhammeden evcebe sucude sahvi biterkihi sayyen. Aşu duanı okumayı kapkasa sahvellikten. Sahv kılış lazım diyen boğan iken. Ve la yecibul vacibu illa biterkil vacib. Sahve vacib desek bu fakat vacibin tarif kılış filan anını vacib bulup da. Ondan ki Muhammed mu vacib dep karaydı iken. Ondan olsa şu vacib diyen karaş bizim imamlarımızın kelgen karaş iken dep şunu sahirek dep kardı. قال ولا يزيد على التشهد في القاعدة الأولى. Birinci katımki oturuşta, iki rekatten keyinki oturuşta teşehhüd duasından başka bir narsa okumaydı dedi. Lima ravat Aişe radıyallahu anha enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kana la yazidu ala teşehhüd fi rekateyn. Bu Abu Ya'la rivayet kılgan sahih kelgen hadisken lekin ulamalar bunda ixtiloflashgan. Ko'pchilik ulamalar şu teşehhüdden bulduklarımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durud okuş yok. Birinci teşehhütte de Kur'an. İmam Şafii rahmetullahi aleyh birinci teşehhütte mi durud okuymayız diyen. Eğer durud okumay kalsa seysan kılış lazım diyen. Lekin racih oğuna şu cumhurun karışı. Kâle thumme yenhadu mukebbira. Onun tekbir etkince orundan turdu. Ottağın nalet dipte bu Allahu Ekber dep 3. rekat tutudu. لأنه أتم الشفع الأول. Deslepki iki rekatni tamamlagan bolgan eken tekbir şurub orundan turdu ve baqi alayhi şaf'u thani. Hamda 4 rekatlik namaz olsa keyinki 2 rekat qolgan boldi. 3 rekatlik namaz olsa keyinki 1 rekat qolgan boldi deymiz. Fayantaqulu ilayhi. Undan eken keyinki yani 3. rekatga yetkildi. Ve yaqra'u fihima Fatihatul Kitab. Fihima yani 3. ve 4. rekatta farz namazının 3. ve 4. rekatta Fatiha'nı okuydu. Ve hiye sünnetun. Fatiha'nı oku sünnet. Bu farz namazlarda. Ama nafile namazlar çoğu vacip. Yani bir mezhepte vacip. Bihi varadal athar. Hadiste şunda kelgen deymiz. Yani 3. 4. rekatta Fatiha okuş hadis kelgen. Qanday kelgen? Bukhari Müslim'de enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yakra'u fil zuhri fil ulayn bi ummil kitab ve suratayn ve fil rek'atayn el uhrayn bi ummil kitab ve yusmi'una el ayete ahyanan. Sahih rivayet geldi. Hem de bir mezhebin karşıda Fatiha okusun buldu dedi. Ve in şa'a sabbah. Halisa Fatiha okumay Subhanallah. Aşağı tesbih isim buldu. Diyenler aleyhisselam bir vacibe. Çünkü Fatiha okuş vacib emas. Sünnet degeniken haz tasbih isim bo'ldi. Lekin sunnan tark qilgan bo'lib qoldi. Shu taraf bor. Lekin mazhabning boshqa kitoblarida Fatiha kitob o'qiydi. Yoki va insha'a sabbaha va insha'a sakata. Xolisa Fatiha o'qiydi. Xolisa tasbih etdi, xolisa jim turdi. Yani şunda üçünün birini tanlash Hazreti Ali ve İbn Mas'ud radıyallahu anhu'dan kelgan. Buldakta el-musalli bil-khiyari fil-ukhrayeyn inşa'a qara'a ve inşa'a sakata ve inşa'a sabbaha. Bu şu iki sahabeden şuna rivayet geldi. Ahirde 2 rekat tutuyor ama. Ahirde. Ve yakra'u fihima yani fil-ukhrayeyni fil-fardi demekçi. Endi 3 rekat namaz olsa 3. rekat 1 rekat tamam şunda o'xshash. وروى الحسن عن أبي حنيفة أن القراءة في الأخرين واجبة. Bu rivayet nawadir. Acizrak rivayette Abu Hanife'den aşı ahirki 2 rekatta okuş vacip dedi. Fatiha'nı okuş vacip dedi. وَلَوْ تَرَكَهَا سَاهِيًا يَجِبُ عَلَيْهِ سُجُودُ السَّهْوِ. Eğer sahvallikten okumayı kalsa seyser kıldı. Vacibinin mazmunu şu. وفي ظاهر رواية مثلا لو سكت فيها عامدا كان مسيئا. Kasten cim turup kalsa o yaşlıkılmadan buludu. Lekin namazı hesaptaydı. Ve inkâne sahiyen sahvallikten Fatiha okumadan bolsa seyser kemmeydi. İmam bolsa Okşaş demekçi. Çünkü bir adam da la sahve aleyhi diyen la sucud sahve demekçi.
Seysav kelmeydi. Ne için ise bir yerde Kur'an okuş, imam mu, cemaat mu vacip emesdi. Lekin bu meselede Hanefi mezhebinin karşını biz bekitişte sal izbeslik bağınında. Mesela yerde 3 xil qarashına kelgan bo'ldi. Başta bir qarashına keldi, gap qilmadi. İkinci qadam Hasanning rivoyatine keldi, keyin Zahir rivoyatida deb keldi. Bunda bir uvalık var. Hem de İmam Kuduri rahmetullahi aleyhi bayan kılışça Hanefi mezhepte kıraat 2 rekatda vacip. 2 rekatlik namaz olsa 2 rekat şu. 3 rekatlik namaz olsa 3 rekatning 2 rekatida vacip. 4 rekatlik namaz olsa 4 rekatning 2 rekatida vacip. Mavi demaymiz. Birinci rekat bilan 3-chi rekatda o'qildi. Ikkinchi rekat bilan 4-chi o'qildi. Birinchi bilan 2-chi o'qildi. Ikkinchi bilan 3-chi o'qildi. 2 rekatda o'qisa bo'ldi degan qarash Hanefi mazhabda Quduriy bayon qilgan ma'lum kuchli qarash bor. Hamda Hanefi mazhab yana bir qarash bor. 4 rekatlik namozda farz bo'lgan qiroat ashi dastlab 2 rekatda bo'ldi. Undan keyingisi mana sunnatga shu boshda kelgan qarash. Bumi Hanefi mazhabda to'g'ri qarash. Lakin Hanefi mazhabda to'g'ri qarashning ikkisi bor. Maktabning tanlig'ini keyingi 2 rekatda xos o'qisin bo'ldi degan qarash. Quduriyning bayon qilishicha xalqan 2 rekatda degan ekan, birinchi, ikkinchi rekatni xalqan bo'lsa bo'ldi, shuni to'g'ri bo'lgan bo'ldi. Buni boshqacha o'qisimi mayli degan gap. Agar ikkinchi rekatga farzamash turg'ish o'qisimi Sünnet xilaf bo'lmuş. Ma'lum farzlik gap. Chunki Rasululloh keyingi 2-3 rekatga surqatmaydi degan Fatani o'qitishga rivoyat bo'lgan. Agar men sura Fatihani 2 rekatda o'qishim, agar 3 rekatda o'qishim namoz Ha, bir qarashga asosan. Chunki bir qarashda dastlab 2 rekatda farz deb turadi. Ma bir qarashda muayyan emas, qaysi 2 rekatda o'qisa bo'ldi dedi. Yani bu qiroat zoti necha rekat farz degan masala munosib. Hasan Basri 1 rekatda qiroat qilsa, shu hisob bo'ldi degan. İmam Malik 3 rekatda degan. İmam Shafiy 4 rekat o'qish lozim degan. Hanefi mazhabda dastlab 2 rekat degan hisob bo'ldi-ku. Yana bir qarashda 4 rekatning qaysi 2 rekatda o'qisa bo'ldi dedi. Lekin bu boshqa ulamolarning qarashlari endi har xil. Qala va yajlisu fi akhir as-salah. Namozning oxirida yana bir tashahhudda o'tirdi. Kama bayyana fil ula. Biz birinchi qatimda o'tirishni bayon qilganimizda yaftarishu al-yusra va yansibu al-yumna. Lima rawayna ashu Hazrat Aisha va Vail ibn Hujr radhiyallohu anhular rivoyat qilgan hadislarga asosan shunda shaklda o'tirdi. Va tashahhadu tashahhud duosini o'qiydi. Kama qulna biz yuqori degandek buni o'qish hozir vojib dedik biz. Ha? O'tirish vojib, ay duoni o'qish vojib. Va yusalli ala nabiy sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud salom yo'llaydi. Va huwa ya'ni ay durud salom yo'llash sunnatun. Nonga tashahhudning o'zi vojib. As-salatu ala nabiy sunnah. لقوله صلى الله عليه وسلم لابن مسعود رضي الله عنه حين علمه التشهد إذا قلت هذا أو فعلته فقد تمت صلاتك. يعني مش تشهدنا أقسم ياك تشهد أتاسم نمازن تمام بولغان بولدي ديگن ekan bu yerda durud o'qishni tilg'anmagan demakchi. Allaqat tamama bi ahad al-amrayn. Bu yerda namozning tamom bo'lishini ikki narsaning birisiga bog'lab qo'ygan. فيتم عند وجود أحدهما. unda ikkining qaysi birisi vujud qilib qolsa namoz tamom bo'lgan bo'ldi. فدل على أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ليست بفرض. Undan bu durud o'qish farz emas degan gap chiqdi. وهي واجبة عندنا خارج الصلاة. Namozning sunnatidir. Namozning sirtida vojib deymiz. Namozning sirtida mesela Muhammedun Resulullah degandek bir shunda Rasululloh tilga ilingan hamon durud o'qish, shu chog'da durud o'qish, har bir qatimda ismi chiqqan chog'da durud o'qish Imom Tahaviy vojib deb qaraydi. Bu nimaga asosan? Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Bu shu buyruqqa asosan da ismi chiqqan hamon durud o'qish vojib. Imom Tahaviyning qarashi shu namozning sirti vojib degan gap shu. Abul Hasan al-Karxiy umrida bir qatim durud o'qisa, shu vojibni ado qilgan bo'ldi.
Xuddi haj demasan. Valillahi alan nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila desa, umr bir qatam haj qilsa, ashada oldu degandek, sallu alayhi va sallimu tasliman bir qatam o'qis bo'ldi degan. Albatta ko'p qatam o'qish o fazilat o savobni da ixtiloflashmaydi. Vojib masalasi. Az sahabelarning kesin chiqancha Vojib emas, mustahab bir şey, yaxshi. Chunki Alloh taolo shunda tarbiya qilgan bo'lsa, radiyallohu anhum va radu an dedigo, biz Alloh taolaning shu fazilatlariga o'xshash ish ko'p shunda desak yaxshi. Namazdan efendim imam Peygamberimizin ismi çıtarak Ya biz jim turibmiz. Nafl namoz bo'lib qolsa, to'rtta esi bo'lishi mumkin. Lekin farz namoz jim turibmiz. Muhammad Rasululloh oyat o'qib qolsa jahriy namozning ismini qaytarib. Balki namozdan ishidan vojib deyish mumkin balki. Amr sözge kendi iç harekette makaleye okuş meselesi iman bulan bu ya kendi cemaatine okşaş mı? O'xshash. Keyingi jamoat zaten o'qimaydi buni. İman bulasmaş okumuzun kolay. Ha, o'qimasin bo'ldirmiz. Buni hareket turuş miktarını çıklamı yok mu o iman? Fatiha'nın okumuzda kendisi yürütse. Unda bir chek bo'lmas kerak endi. Fatiha o'qisa, Fatihani o'quvchilik turdi. Bo'lmasa, shunga yaqin turdi. وهي واجبة عندنا خارج الصلاة عملا بالأمر الوارد بها في القرآن. القرآن كريمده kelgan buyruq asosan namozning sirtida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ismi chiqqaniman durut o'qish vojib. فلا يلزمنا العمل به في الصلاة. Endi namozning sirti vojib bo'lgan namozning ishida ayrim bir dalil kelsa, undan biz vojib deymiz. Bo'lmasa namozning ishidagi ish unda vojibdan xoli holat turdi. Yani İmam Şafii'nin nazarida oxirgi tashahhudda durud aytish farz. Birinchi tashahhudda ish xil qarash bor. Oxirgi tashahhudda farz deb qaraydi. قال ويدعو بما شاء من ألفاظ القرآن والأدعية المأثورة. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden, dua ayetlerden ya şunu o'xshaydigandir. Bazı Hanifimizde kitaplarda bima yushbihu alfazal Kur'an'da mükegen. Yani Kur'an ayetlerideki dualı bo'lsin yoki shunga o'xshab ketilgan dualı bo'lsin, shuni qiladi. Val ad'iyatul ma'thura. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahabadan kelgan dualar bo'lsa qiladi. Nima uchun desa, shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ta javami'ul kalim mol mazmunliq dualar ata qilgan bo'lg'achqa shuni qildi. Li qawlihi sallallohu alayhi vasallam thumma ikhtar min ad-du'a'i atyabahu. Andan xalqancha yaxshi duoni qilgan degan bo'lg'achqa. Tashahhud olsin demoqchimi? Tashahhud o'qidik, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud salom yo'lladik. Undan keyin unda xalqancha, lekin undan keyin o'qilgan duodimi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohumma inni a'udhuka min fitnatil mahya wal mamat ve min fitnatil masih ad-dajjal ve min azabil qabr deb to'rt narsadan isti'aza qilgan duo bor. Shu ma'thur hamda. Ma'thur deganimiz shu. Va undan boshqa hadislar kelgan, oyat kelgan duoni qilsak bo'ldi deymiz. Ha, xalqancha Arapça diyemezsek Uygurcha desek mi buldu? Şey desin buldu. namazın içinde Uygurca da okusam Buldu inşallah. Çünkü Allah Teala bütün lügatını bilgici zat. Ve ma tukhfi sudur. Ndağını kem Uygurca dua kısak mı Allah Teala itido, başka dua kısak mı itido. Andava namazı kıraatını için Uygur tercümeler okumayımızsa o taabbudi yani. Kur'an lafzı anda boğaçka takra'u ma teessar minel Kur'an diyen boğaçka onun tercümesini diyen gep bulmağındıken Kur'an, o tercümesi Kur'an bulmağaçka Kur'an okuş lazım. Kur'an'ın var Arapçasını okumağındıken da Uygurca tercümesini düşünüp uyulgaç okusak yakşamasma dese bulmayı doğru. Takra'u ma teessar minel Kur'an. zaten durumda Uygurca olmak olur. Buluş kerak aslında. Peki Resulullah'ın namazın ben okuvanda namazı gelsin. Ya Resulullah şu anda boş işlemini kıysak, muşunda kılsın diyende kıldık. Hem halıgınızca kılıval diyende halıgınızca kılıvalımız. Yani müşahadadır bir ruhsat bir urum var. Müşahada halıgınca da dua isteklerin olsa kılıval diyen çağda biz kılıval desek Arapça kılbakçı olan nasıl Arapça diyemeyiz. Duam tarif diyemeyiz. Lekin aşk bütün dünyadaki 1 milyar Müslüman diyelimde diyemeydi. Lakin ki ular tilemeyi otası olan da çok mu tileyaliş gerek. Lakin ki o ihtiyari bir rayun var. Bir daire var. Şu anda biz ihtiyari hareket kılamayız. Vel qa'datul ahiretu fardun. Ahirki oturaş farzdır. Ve teşehhudu fiha vacibun.
Unda o'tirib tashahhud duosini o'qish vojib. İlgirki tashahhudda o'tirishni, birinchi tashahhudda o'tirishni sunnat deb taqib yo'q vojib dedi. Shunami? Tashahhudni sunnat deb taqib u vojib dedi. Lekin miyadiki oxirgi o'tirishni farz duosini vojib dedi. لقوله صلى الله عليه وسلم في حديث الأعرابي إذا رفعت رأسك من آخر سجدة وقعدت قدر التشهد فقد تمت صلاتك. مش رواية أساسا. لكن bu rivayet aciz ekan. İmam Quduri tashahhud o'qishning o'zini sunnat deb qaragan. Yada vojib degan qarashni olibdi. Allaqat tamama bil qa'dati duna tashahhud. Namozning tamom bo'lishini o'tirishga bog'lab qo'ydi. Shunda o'ttasang va qa'atta qadra tashahhud dedi. Lekin tashahhudni o'qisang degan gap yo'q dedi. Va miqdarul fard fil qudi miqdarut tashahhud. Endi qanchaga o'tirdi degan masalaga kelsak, tashahhud o'quvchilik miqdorda bir odam eng tez shaklda tashahhud o'qib oladigan miqdorda o'tsa namozni tamom bo'lgan bo'ldi. Gap qilmay o'tasi. Chunki marvayatda o'tirishni o'zini farz. Lekin duo o'qish vojib dedi. Duo vojibni o'qimasa, ajdan o'qisa namoz tamom bo'ldimi? Endi vojib tark qilganlik uchun bu sajda qilish lozim. Sajda qilsa vojibning kamligi to'liqlanib ketadi. Qala thumma yusallimu an yaminihi. Andan o'ng tarafiga salom berdi deydi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va an yasarihi kadalik. Yani assalomu alaykum va rahmatulloh. لرواية ابن مسعود رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان يسلم عن يمينه حتى يرى بياض خده الأيمن وعن شماله حتى يرى بياض خده الأيسر. Ağıtıgan cemaat ya yan taraftaki cemaatler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin muşu mangzının ap rengini köygen kadar salam birte deydi. Oğun ve sol taraftaki tuğan cemaatler. Ama Şafii mezheptekiler Mısır'da oğun taraftaki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu'nu kıtıp koydulaşıyor. Bazı işkilisini kıtışınlık. İşkilis katsa belki bazı rivalde kelgan da lekin birisi qatib birisiga ortiqroq qilish bu hadis kelmagan. Wa yanwi bil ula man'an yaminihi min al malaikati wan nas. Birinchi salomda o'ng tarafidagi jamoat va satdagi kishilar va farishtalar hammani maqsad qildi shu salom qilgan shaklda qiladi. Va bil ukhra kadalik. Sol tarafiga salom qilgandan sol tarafidagi kishilar, farishtalar shuni maqsad qilib salom qiladi. Liannahu khitabul hadirin. Chunki bu ashad bakishlar qilgan xitob. Wa yanwil imama fil jihati allati huwa fiha. Yana imom qaysi tarafda bo'lsa, shu tarafga burilgan chaqda imomni birga qatib salom qilganlar ishi qatidi. Wa yanwi al imama وينوي المقتدي الإمامة في الجهة التي هو في هذه وإن كان حذاءه ينويه فيهما قال إمام أدل أقد لم تغن بوسا هل إشك سلام دا إمام سلام قلدم دا نيت قيدا وقيل في اليمين دي قال أم طرف دولاب قاسا إمام نيت قلدا سول طرف دولاب قاسا إمام نيت قلدا بولدا دياندك والمنفرد ينوي الحفظة لا غير yalğız namaz o'qigan kishi aqida jamoat bo'lmagan ekan, boshqa imom yo'q, jamoat yo'q, o'zi yalğız bo'lgan ekan, hafaza farishtalarni niyat qilib assalomu alaykum va rahmatulloh deydi. Shu farishtalarga salom beraman deb niyat qildi. Lekin imomga salom beradi. Jamoatlar o'qigan chaqda imom ikki tarafdagi jamoatni maqsad qildi farishtalar. Aqil turgan ma'mum, ya'ni jamoat agar imom o'ng tarafda bo'lgan bo'lsa biz sol tarafda turdik. Imom o'ng tarafda bo'lsa assalomu alaykum rahmatulloh deganda imomni jamoatni maqsad qildim deymiz. Agar safning o'ng tarafda turib imom sol tarafda bo'lgan bo'lsa, ya'ni shunda imomning oxir turgan bo'lsa, ikkala tarafga salom bergan chaqda imomga jamoatga jamoatga salom bergan bo'ldim deb niyat qildim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Imomni yoki farishtalarni maqsad qilib Ko'nglimizda shu. Ko'nglimizda shunda niyat qilamiz. Yo'q, o'zini qilib qo'yish. Niyat salomni shart bo'ladimi? Ha, innamal a'malu binniyat. Bu niyat bo'lmasa, assalomu alaykum rahmatulloh deb endiki bir odamlar niyat qilsa, u boshqalarga salom bermagan bo'ldi. Salom bergan chog'da qo'lni ko'tarish hadis cheklangan ish. Bir hadisda
Assalamu alaikum ve rahmetullah. Dep on kolumunda içip, Assalamu alaikum ve rahmetullah sol kolumunda içip kılgan çağda sahabeler Resulullah Seyyid Müslim'in gediste diyen Mali arakum rafi'i eydikum ke eznabi haylin şummus. Hayl şummus diyen cahil turanmay kalgan at. Kuyruğunu şıppanıştıp turanmay kaldı o tekrar. Şunga okşaş bu kulağında kötürüp kettinla. Nime gep bu dep Resulullah kayırın. Vel munferidu yenmil hafazata la gayr. El hafaza 8 perişte. 4 kişide, 4 gündüzde. İkisi işki mörüste, ikisi aldı keyinde, bunda turup saklaydıgan. İnsanını saklaydı. Kovdap tutulan perişte. Şu an hafaza da patıldı. Aldık keyin turgan tabi turgan kiramet Aldı keyinde, mesela sığın çayın çakmışsın, iştal olmuşsun, da bunda. Çekiyor da aşağı Allah Teala çaksın diyen çağ çakıdı. Bomuz baş çağda sizi kovda turdu. Aynda bir kovda şahıtıp turdu. Ya cinla çakılmışsın diyendek. Şu ayeti bak o. Lehu muakkibatun min beyn yedeyhi ve min halfihi yahfadunehu min emrillah. Muakkibat diyen nöbet işturdan yanıldı. Yetaakabune fikum melaike billeyl ve melaike bin nahar dedi o. Esirilen bamdat namazda ekip ismini almışydı bunlar. Ben dilim nima chiqib qoldi? Biz bağan çağdım o namaz o'qib qolgan, namaz o'qib o'tibgan. Biz o'rlagan çağdım namaz o'qib qoldi ya Allah deb javob berdi. Şu muakkibat degan şu. O'rin almışıp turadigan, bandalarni saqlaydigan. Muakkibatun min bayni degan oldida va keyinda saqlab turadigan, qo'g'dab turadigan farishtalar jamoasi bor degan. Bir odamga 8 farishta ketdi degan. 4 kechida, 4 kunduzda. İkisi, ikki mürüste, birisi aldıda, birisi keyinde. Şunlar buluş gerek. Barışında Müslümanlar kodamı ya kafir ama başka gayri Müslümanlar var mı? Kafirdi mi kodaydı ama? Kodap durdu. Lekin Allah Teala ruhsat kılsa, onun gözden kessin diyen çağda aslında yitir. Onun sonunda kodap durdu. Kafirlarning qo'ldan Buluş gerek yandı. Şuna şu yezdağlı var. Uluma aslında kodanı olmasdan zilladın koduşu mümkün insanlığı. Hem de Müslümanın hükmünü ma. والخروج بلفظ السلام ليس بفرض ما فرزماس لما روينا من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أي مسعود حديث إذا فعلت هذا أو قلت هذا فقد تمت صلاتك دينا شو حديث أيضا فإن شئت أن تقوم فقم وإن شئت أن تقعد فاقعد واختر من أطيب الكلام ما شئت ابن خزيمة سيد رواه كلام Ondan sonra bu farz emas ve ennehu yunafi el-fardiyye yani ihtiyarlık var yani bu farz buluşu zıt kılgan ahval bu. Ve amma kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem tahliluha at-teslim ajı miftah as-salat at-tuhur ve tahrimuha at-tekbir ve tahliluha at-teslim diyen bu şey diskagin çoğu dese bu namazını ahırlaştırdıgan namazdan çıktırdıganğa kıldığa iş salam beriş diyen bu yedullu alel vücub ev sünne ve nahnu nekulu bi. Yani bir mezhepte hazır, ya vacip ya sünnette bu işkin oturup kalmış mümkün. Biz vacip ya sünnet deymiz, lekin farz demeymiz demekçi. Devam eken, kadr teşahhud oturup, teşahhudni mı okumadı mesela? Bizde oturup, teşahhudni okuşunu isi kemmedi bunun. Da oturup, yanında oturdu, oturup, dik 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 konup ketti. Mesela, ya hamam usul ketti, ya oturup lan, da oturup lan, baş telefonunu alıp lan, telefon kereşti. Sonra namaz tüken buldu da yanıtımız. niyet kılmışsınız alanlar. Ya şu hazır muşi telefonunu vurup kürşeş hazır ben namazdan çıkarttım dedim niye taşıyor? Siz kaç kişi bana çıkarttılar ya mamı çıkarttılar şu namazdan çıkarttım ben namazın buzumen diye niye taşıyor? Yani ağızdan yaklaşık gerekemez dedik o niye taşıyor? Bundan alırken bu salam beriş ya teşahhudni okuş farz emas degandiken shunda şirkatni qilib ketsa namoz tugagan bo'ldi. Lekin vacibni tarqiy qiluvchi sahva gadimda qoldi. Bu g'achida qolib ketib qolib, yo'qsa sahva qilasi bo'ldi. Masalan, ya telefon Alloh deb qo'yamiz, voy deb qo'yib sahva qilasi bo'ldi. Chunki Rasululloh mo ashabidan 6 jumla so'z qilishgandan keyin sahva qilyapti-ku. Degan mana sesini Endi salom berish nima? Salom bermay unda qo'yib ketganda bo'ldi. Sunnat desak albatta endi. Sunnat desak sahva qilmaydi. Dağılırken şu teşahhud oturapla salam bağmay turap Kur'an'ın içinde kitabın içinde okup kettik biz. Namaz tamam buldu dedi. Lekin endi bu şu salamni farz deb qarshi
Assalomu alaykum rahmatulloh. Demak, qo'yib kelsa namoz o'qimamiz, qayta o'qid deydi. Agar farz deb qolsa. İmamın tarzı bu falan. Ya cemaatni qo'yib ketdi. Hanifiy mazhabda bu salom berish farz emas. Lekin ulamolar sunnatmi, vojibmi deb ixtiloflashib qoldi. Lekin Hidoyada va Hashat ibn Abidinda vojib degan qarashni tarjih qilgan. İmam Shafiy farz degan. Ularga salom bermasa namoz emas degan. Salam dari kendisini salam verdi. Bo'ldi. Endi bu salom berish hozir balki sunnat degan qarashga asosan bu namozning ishlik faoliyati emas. Ha? Namozdan tushishda bir belgilashdek. Bu suğudmulatlaştık bir gapdir. Xudda Alloh akbar deb quloq qilishni namozning ishlik ish emas, namozga kiraman deb namozning ishiga kiradiganligi bir qadam degandek bu ikkisi namozning sirti. Buni o'ttirdagi narsalar namozning faoliyatlari deb qaragan bo'lishi mumkin. Vallohu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.